Amerikada shunday bir eksperiment o'tkazishdi. Bir ayol "Men o'zimga ishondim" deb xalqiga topshirdi. Qanaqa ma'noda topshirdi? Shunday bir eksperiment edi u. Bir keng maydon, maydonni oldindan e'lon qilib qo'yilgan va mana shu e'longa ko'ra, ya'ni "Men topshirdim, menga nisbatan xohlagan munosabatingizni qilishingiz mumkin, ya'ni men tayyorman" dedi. O'zi esa hech qanday reaksiya bildirmadi. Eng avvalo odamlar kelib, unga qiziqishdi, atrofida aylanishdi, yaqinlashmadi albatta. Sekin asta unga sevgi izhor qilishni boshladi. "Buncha chiroylisan, ko'zlaring chiroyli, sochlaring chiroyli" degan gaplarni gapirishni boshlashdi, sevgi izhor qilishdi, silashdi, sipashdi. Ammo sekin esa o'yin qizg'in tus olishni boshladi. Sekin asta biror narsalar otib ko'rishdi. Urib ko'rishdi, ignalar tiqib ko'rishdi va eksperiment oxiriga yetmasdan, menimcha 8-chi soatlarda shu ahvolga keldiki, u ayol tepkilangan, urilgan, jarohatlar yirtilgan va bu eksperimentni to'xtatishga majbur bo'lishdi. Ya'ni u odamga shoshilinch tibbiy yordam kerak bo'ldi. Ya'ni tibbiy yordam ko'rsatishdi. Hamma yo Muhammad Alloh shunaqangi bir ahvolda. Eksperiment oddiy xalq qatnashgan edi. Turmadagi asablari buzilib, hayotdan to'ygan manyaklar, serial ubitsa deydi-yu, shunaqangi seriyali qotillar emas edi. Biroq oddiygina adekvat, sog'lom odamlarning xatti-harakati, ularni ichidagi agressiya agar qo'yib beradigan bo'lsa, ruxsat beriladigan bo'lsa, mana shu darajada yovvoyi hayvon yashirilganligini ko'rishdi. Ya'ni insoniyat mana nimalarga qodir degan xulosaga kelishdi. Xo'p, endi bu bilan aytmoqchi bo'lgan gapim nima edi? Xuddi mana shunaqangi narsani fleshmoblarda ham ko'rish mumkin. Ya'ni fleshmoblar bu bir nechta odamni ayni vaqtda ayni xatti-harakatning takrorlashi. Bu atrofga ham ta'sir qiladi. Ayni paytda mana shu fleshmob ishtirokchilari ham qandaydir bir olomonni, qandaydir bir to'dani, qandaydir bir ritmni ichida bo'lganligidan zavqini his qilishadi. Qanaqadir bir ko'tarinki kayfiyatni his qilishadi. Ya'ni ana shunda birinchidan xavfsiz his qilishadi, ikkinchidan kontrolni yo'q qochadi va yangi mana shaxs yo'qoladi va qandaydir nima deydi, adrenalin ajraladi, odam maza qilib mana shu ritmda harakatlanadi, ya'ni bir xil ritmda. Xuddi shu narsani men tasdig'ini ko'rdim, xizmat safarida yaqindagina Istanbulda bo'lib qaytdim. U joyda respublika bayramiga to'g'ri keldi. Bir kuni mana shu bayramni qanday sayl nima bo'layotgan ekan, qanday dam oladi deb qiziqib shunday bir sayllarda qatnashdim. Asosan yoshlar maydonlarga yig'ilgan, unaqa markaziy maydonlarga mana shu joyda bir odam boshqarib turibdi. Albatta bularni bir qo'shqilab bo'lyapti va hokazo va orada gapirishyapti, nimalardir deb, yashasin Otaturk, yashasin Otaturk deyishyapti. Hozir ma'noda bu bayramlik Otaturk shaxsi bilan, bu inson bilan, lider bilan bog'liq bo'lish kerak, balki mustaqillik bayrami edi yanishmasam. Va shaxsan meni hayotimda Otaturkka hech qanday aloqasi bo'lmagan, meni hayotimda bir yaxshi bir ishni qilmagan, ya'ni bizani meni tariximga aloqasi yo'q, biroq uni yoshlar ichiga kirib yashasin deyish qandaydir zavq berdi. Albatta, ana shu adrenalin, ana shu zavq, ana shu ritm shubhasiz qandaydir ko'taringi kayfiyat berdi. Albatta, bu beozor qandaydir bir tadbir edi yoki beozor bir fleshmob edi deyishimiz mumkin, lekin bu narsa keyingi paytda ana shunday bir zavqqa, ana shunday bir gormonga bog'liqlikni jamiyatimizda kuzatmoqdaman. Ya'ni bitta mavzuni har doim kutib turamiz. Bugun nima chiqdi, bugun kim qovunchurdi, bugun kimni ustidan kulamiz deb va bir odamni gapini bitta qismini eshitib, ko'pincha yulib olib ko'rsatishadi. Shu narsani bitta gapini yulib olib, ustidan kulib, masxaralab birlashib, ana shundan zavq olamiz. Hattoki mana shunaqa narsani kutib turadigan bo'ldi. Bor agressiyamizdan chiqaramiz, go'yoki biz xalqni dushmanini yoki hayotimizni yo'q, iqtisodimizni shunaqa bir ahvolga olib kelgan odamni tutib olgandek, shunaqa zavq bilan tutib, butun hayotimizdagi baxtsizliklarimiz sababchisini topib qo'ygandek, butun agressiyamizni to'kamiz. Deyishingiz mumkin, albatta tanqidiy tafakkur bo'lishi kerak. Shubhasiz tanqidiy tafakkur bo'lishi kerak. Biroq tanqidiy tafakkur bilan olomonning yovvoyi agressiyasi orasida nihoyatda katta farq bor. Olomon, yana qaytarib aytaman, olomonda hech qachon aql bo'lmaydi. Olomonning ichida ekansiz, siz shaxs emassiz, balki bor yo'q
individsiz. Qanchalik kuchli bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz o'zingizga hisob beradigan ahvolda bo'lmaysiz. Ayni vaqtda esa biz hisob bermasakamizda bu narsani tanlovimiz esa hamisha o'z qo'limizdadir. Ya'ni biz mana shu energiyamizdan xoh agressiya bo'lsin, xoh boshqa bir pozitiv energiya bo'lsin, uni biz nimaga ishlatish o'zimizning qo'limizdadir. Tanlovimiz har doim qo'limizda. Biz uni vayrongor g'oyalarga ishlatamizmi? Bir insonni titib tashlashga ishlatamizmi? Yakson qilib qaytib turmaydigan bo'lib va hattoki balkim ayrim holatlarda o'sha insonni o'zini o'ldiradigan, hayotiga, joniga qasd qiladigan ahvolga keltiramizmi? Yoki qaytib yuzini ko'tara olmaydigan, shu nimadan boshini olib chiqib ketadigan ahvolga keltiramizmi? Yoki bo'lmasa, nimanidir tuzatishga, nimanidir o'zgartirishga o'zgartirishga olib keladimi? Bu shubhasiz tanlov o'z qo'limizda. Shuning uchun aytadigan gapim, xalqim, olamon bo'lma, balki xalq bo'l. Xalq o'zidan chiqqanlarni ezmaydi, oyoqlari ostiga olib yanchmaydi, xato qilgan xato qilishini paytini poylamaydi, balki yiqilsa ko'taradi, xato qilsa o'rgatadi, qiynalganda madad bo'ladi. Xalqim olamon emas.